audio kitob yigirma uchinchi trek aka ukalar nasiba cho'chib uyg'ondi boshigacha o'roqli ko'rpani ochdi u terlab ketgan biroz entikardi ham apil tapil boshini burib erining o'rniga qaradi rahim akasi yo'q o'lsin tush ham yomon narsa ekan nasibaning hamon yuragi uvishardi hozirgina bosinqirab ko'rgan tushi allaqachon xira tortgan qachonlardir yuz bergan hodisaga o'xshardi ko'zlarini shistga tikkancha eslashga urindi ha rahim akasi uzoqdan qo'l silkib u bilan xayrlashdi yonida yana ikkita mo'ysafit bor notanish ular rahim akasini ikkala qo'ltig'idan olib yetaklab ketayotganmish rahim akasining oyog'i yerga tegmasmish u orqaga o'girilibdi yana qo'l ko'tarib xayrlashibdi ko'zlari yosh emish birdan nasibaning qo'lida o'g'li ilhom paydo bo'lganmish rahim akasi unga to'ymayotgandek tikilib qararmish ko'zlaridan yosh dumalarmish ajabo yuzlari ham salqi shishib ketgan birdan nasiba uning ortidan chopganmish shuncha o'lib tirilsa ham yo'l unmasmish tomog'i butunlay qurib gxirillab qolganmish oyoqlarida mador yo'qmish ular bo'lsa tutqich bermasmish bor kuchi bilan baqirarmishu ovozi chiqmasmish yonidagilarni keyin tanibdi tavba qaynona qaynotasiku nahot o'lgan odamlar tirilgan bo'lsa nasiba ming iltijo qilmasin rahim akasi qayrilib boqmasmish nasiba yetolmay holi qurib yiqildiyu uyg'onib ketdi u yana deraza tomonga rahim akasining o'rniga qaradi bo'sh mana arazlashib qolganlarga ham ancha bo'ldi o'sha kelin ayasi bilan bo'lgan voqeadan keyin nasiba chidayolmay ikki bolasini olib ketib qoldi biroq ikki bola bilan qayerga ham sig'ardi hozir tuqqaningga ortiqchasan ota uyi ham gavjim qolaversa o'ylay o'ylay yuz bergan voqeaga shubha ortdi yolg'on bo'lsachi balki navbatdagi nangrangdir qaytib keldi 3 hafta bo'ldi biroq eri bilan hali ham araz eri deraza ostida yotib yuribdi nasiba ikki bolasiyu beshigi bilan qish chiqib o't yoqilmay qolgan pechka ortida qaynotasidan qolgan kichkina shuvoq tomli bu eski uyga nasiba kelin bo'lib tushgan uning to'yi arafasi qaynana qaynotasi zudlik bilan kiraverishga darvoza yoniga torgina hujra qurib ko'chib o'tishgan ekan shunga ham birpasda olti yil bo'libdi bu orada avval qaynonasi so'ng qaynotasi qazo qilishdi qaynotasining o'tganiga ham to'rt yil bo'ldi og'ir bosiq yaxshi odam edi rahmatli ota bobosi ham o'zi ham dehqon o'tgan ekan hovlining kungabotor tomoniga solingan katta o'g'lining uyigacha oraliqdagi uzumni o'zi ekib o'zi parvarish qilgan bog'bon edilar u kishi kun bo'yi yelkalari sho'rlashgan to'nni yechmas boshga tegay tegay deb turgan ishkom ostidan chiqmasdi uyimiz ko'payib uzumimiz kamayib ketdi rizquro'zimiz shu edi deb nolib qolardi yonlari keng maydon paxta ekiladigan dalalar biram zichki qishloq qurg'ur uylarning tomigacha ishkom hamma uzumga yopishib olgan go'yo shundan boshqa tirikchilik yo'q shu uzumni hovli joyni deb qaynotasi bandalik qilgandan buyon chakana ishlar bo'ldimi aka uka o'rtasida eh ha nimasini aytsin qaynog'asi bola chaqasi bilan shunchalik o'zgardiki bay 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 tavba aka ukachilik ham oxir oqibat manfaatga ulanarkanda qiziq nafs aytganda nasiba xafa bo'lganicha ham bor eri yomon yigit emas biroq qo'li kalta nasiba avval sabr qildi kutdi uy eski bo'lsa vaqt kelib o'nglanar el qatori bo'lib qolishar bir tadbir qilinar axir yo ya, yangi chek olishar hech bo'lmasa akasiga insof bersa hovli bo'linar tirnoqni etdan ajratib bo'larmidi rahim akasi ichmaydi chekmaydi maktabiga borib kelib bir yaxshi ishlab yuribdi nasibani ranjitmaydi sabr qilish ham kerak sabr tagi qabr emas axir biroq hamma narsaning cheki chegarasi bor sabrning ham kutishning ham qaynotasi borligida indamay yurdi yillar esa o'tyapti ilhomga to'y qilish kerak uyni hech bo'lmasa rostlash zarur hovlini bo'lish kerak qachongacha ijara uyga kirib chiqqandek yurishadi ikki yil bo'ldi ilhom bilan akalarining o'g'li urushib qoldi sizlar chiqib ketasizlar debdi yosh bolalarniki shunga aqli yetgandan keyin yil sayin akalari ham kelinlari ham bolalari ham qovoq tumshuqlari osilib o'zgarib borishyapti erkak kishi degan mundoq masalani uzul kesil hal qilish kerakda bunday yashab bo'lmaydiku sil bo'lib o'ladi odam oxir masala o'rtaga tashlandi hovlini bo'lish kerak 4 sotix bo'lsa ham otadan qolgan meros ularning haqqi yo'qmi necha yildan beri mo'may daromadni akasi ko'rsa insof ham bo'lish kerakda uzum chakana daromad keltiryaptimi bu qishloqda hammaning ko'z tikkani shu birgina uzum rahimning maktabdan nasibaning daladan topgani tomoqqa zo'rg'a yetsa shunday o'tib ketaverish kerakmi ma? shu majoralar bo'lishini ko'ngli sezgan ekanmi ozgina bo'lsa ham yangi joy olishga qaynotasi rosa urindi beliga pul tugib raisga ijroqimga qatnab yurdi hech ish chiqmadi oxiri dunyodan umidsiz ko'z yumib ketdi rahim ham tek turgani yo'q biroq otasining qo'lidan hech ish kelmagan uning qo'lidan nima kelardi aylanib o'rgilib kuchi yetgani shu hovli bo'ldi mana ikki yildan beri aka uka hovlini bo'lisholmay halak avval sanmanga borishdi keyin bir birini haqoratlab yo'qalishhgacha yetishdi mahalla ko'y oqsoqollar aralashmadi emas aralashdi nasihat qilishdi murosaga chaqirishdi biroq aka jonivorni sira yo'lga solib bo'lmadi bora bora barcha kaltak ukaning boshida sina boshladi o'g'riga chiqarishdi xohlaganlaricha yomonotlik qilishdi er xotin ko'ringanga yomonlagani yomonlagan rahimning o'zi ham kelinoyisini yoqtirmaydi ko'rgani ko'zi yo'q hammasi yolg'on o'sha gap hovliga to'la ega bo'lish uchun qilingan nayrang rahim bola chaqasini olib bu yerdan ketishi kerak vassalom nasibaning rahimga achchig'i kelganiki nahot hamma narsaga indamay turaversa go'layib turish o'rniga odam degan mundoq haqiqatni yuzaga chiqaradida bor gapni gapiradida hamma ishondi ishonadida nasiba yer yorilmadi kirib ketmadi dili og'ridi bo'lgan voqeaga ishonmasa ham aka ukaga g'azabi qaynadi ayniqsa rahimga akang iblis ekan nega qarab turasan kelinoying iflos ekan nega sharmandasini chiqarmaysan tinimsiz o'sshayasan yer suzganing bilan xo'sh nima naf ko'rasan mana oqibat kuni kecha aka uka to'qnashib qolishdi yaxshi bir falokat aridi rahim ayvonda o'tirar nasiba uy supurayotgandi ishdan qaytgan akasi peshonasini tang'ib uzumni ko'tarishga tushdi rahim dast turib akasi oldiga bordi unga nimadir dedi nasiba deraza ortida bo'lgani uchun gaplarini yaxshi eshitolmadi akasi ishdan to'xtadi birozdan so'ng qulog'iga rahimning qaltirab hali shundaymi tamom aka ukachilik tugadi degan eshitildi nasiba qo'rqib ketdi xudoga shukur rahim shaytonga hay berdi rangi o'chgancha ortiga qaytdi bo'lmasa xudo ko'rsatmasin nasiba biladi indamay yurgani bilan yomon shartda hamma narsadan voz kechib qo'yadigan odati bor nasiba yana rahim akasining o'rniga so'ng eshikka qaradi muncha yurdi eshikda işte, yaqindan beri chekishni hunar qilgan o'tirgandirda tutatib ko'zlari beixtiyor derazaga tushdi deraza orti xira oy yog'dusida go'yo muzlagan bo'shliqday sovuq ko'rinardi bechora rahim akasi qishloqda bosh ko'tara olmay qoldi ko'chaga chiqa olmaydi maktabda yuzi shuvut qishloq sovetidan melisadan kelishib akasining vaj karsonlarini to'g'ri topishdi shunchalik ham hokisor bo'ladimi kishi mayli bermasin shu hovlining yarmini yer yutsin u dunyoyu bu dunyo rozi emas nasiba boyaqish muncha uzoq yurdi tashqarida yo biror yoqqa ketdimikan chiqib xabar olsinmi yo'q hammada ham izzat nafs bor o'zi kelsin erkak kishiku axir mundoq yoniga kelib ilgarigi muomalasini qilsa olam guliston nasiba nima derdi unga hozir hammasi ravshan o'sha voqeadan beri yerdan sado chiqsa chiqadiki rahimda zabon yo'q mayli o'tar ketar bu ham nasiba yana eshikka qaradi yuragi dukurladi negadir bo'g'zidan tovush chiqib ketdi nima deganiga o'zi ham hayron chamasi nima balo dedi shekilli nima bo'lyapti o'zi tinchlikmi nega eshik ochila qolmaydi muncha taroziga soldi o'zini kirmaydi mendi kiradigan bo'lsa e gaplashmagandan keyin kirarda kirganda yo'q nima qilsam ekan namuncha qiynadi u tosh toshyurak nasibani u bechoraga qiyin ayniqsa hozir shunday kunlarda sen ham to'ningni teskari kiyib olasanmi xotinisanku yo'ldoshisanku senga nima bo'ldi hushingni yig' tanangga bir o'ylab ko'r ko'nglini sen ko'tarmasang kim ko'taradi sendan boshqa kimi bor uning seningchi sening kiming bor undan bo'lak nasibaning ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi rosta ikkalasining ham kimi bor jonkuyari bo'lganda o'sha kuni kelinoyisi bilan akasi ifloslik qilganda kimdir yonini olardiku o'zichi nasibaning o'zi hatto o'zi ko'ndalang olmadi-yu. ablahlar bo'lmasa odam o'z jigarini shuncha malomat qiladimi ma? qaraya o'ylab topgan nayrangini gap katta xotin o'zi akangiz bilan sho'rva ichi oling deb uyiga chaqirsa bu galvars notavon ko'ngli to'g'rida kirib yurgan eshigim deb kiravergan bilsa kirarmidi aka pakasi yo'q uyga chaqirib dasturxonga o'tqazib sho'rvani quyib iflos bo'lmasa yarmini ichganda tokchadagi ochiq aroqni dasturxonga qo'yib o'zi quyib uzatib keyin eshikni ichidan qulflab ko'ylagini yirtib ayovhannos soladimi nasiba yangi kelganda tuppa tuzuk odamga o'xshardi bu yaramas ko'rasan hali xudo bordir akasichi akasi sadqayi aka ket katta bo'la turib otalik qilish o'rniga xotin bilan til biriktirib u dodvoy qilguncha poylab turadimi ifloslar yaramaslar xudo borku nasibaning ko'ngli o'rtanib ketdi bu gaplar hammasi rejali boshqacha bo'lishi mumkin emas hamma hammasi ipidan ignasigacha tushunarli rahim akasida zarracha ayb yo'q behudaga undan ranjib yuribdi ikkalasi ham begunoh azob tortishyapti barchasi xudoga ayon kim yomon kim yaxshi o'zi biladi mayli bosh omon bo'lsin salomatlik bo'lsin hozir eshik ochiladi rahim akasi kiradi ana ochilyapti hozir hozir yo'q hech kim yo'q nega namuncha hamma yoq jim u yana tush ko'ryaptimi e ana ilhom pishillab uxlayapti beshik qimirladi nasiba cho'zilib beshikni tebrata boshladi chiroqni yoqsinmi uf yuragi namuncha g'ash nega kela qolmaydi bu rahm hozir shu daqiqada edi yuzini yulib tashlab bo'lsada bir gaplashardi yoniga chaqirib dardlashardi yuragida tugilib yurgan dardlarini yorardi shunday sog'inib ketdiki hozir beshikdan uzilgan qo'li beixtiyor cho'zildi ko'ksida alla nima zing'illab uzilganday bo'ldi bir daqiqa muvozanatini yo'qotib muallaq uchdi ko'zlari yumuq lablari shivirlab kimnidir izlardi keling keling rahim ke, aka yaqinroq keling boshingizni tik tuting hech narsani o'ylamang kechiring meni kechiring siz boru men bor bo'ldi yana nima kerak sizsiz sira yashay olmayman siz, siz, men. siz keraksiz menga juda juda keraksiz bizga hech narsa bo'lgani yo'q ozgina arazlashdi xolos Yaxsiz, baribir yaxsiz. siz yomon yo'lga kirmaysiz, bilaman endi hech arazlashmaymiz hammasi yaxshi bo'ladi hovlilik ham bo'lamiz nima bitta hovli sog' bo'laylik siz borsiz hammasi bo'ladi faqat sog' bo'ling baxtimizga hali zo'r yashaymiz keling rahim ke, aka tezroq keling maslahatli gap bor xursand bo'lasiz Yaxshi, ko'chib ketamiz bu yerdan xolamnikiga ko'chib ketamiz uning hovlisi ancha keng yarmini beradi o'zingiz xohlagancha uy qilarsiz bemalol yashaymiz xolam yaxshi xotin yo'q demaydi ishonavering o'zim hal qilaman mayli shu yerga akangiz to'ysin o'zim to'g'irlayman o'zim eshityapsizmi faqat sog' bo'laylik boshimiz omon bo'lsin nasibaning quruqshagan lablari tinmay shivirlardi birdan echki bir ovoz to'r nasiba tur eshikni o'zing och uning juda berahim, qarsiga chiq uning kelmaydi deyayotgandek bo'ldi u xurkib eshikka qaradi eshik shol irg'ib o'rnidan turdi derazaga boqdi zim ziyo tun eshik oldiga qanday kelganini ham sezmadi eshik tabaqasini tortdi yuziga urilgan salqin havodan o'ziga keldi ko'ksidan chiqayotgan duk duk ovozdan boshqa tiq etgan tovush yo'q ayozli sukunat bir ikki rahim aka demoqchi bo'ldiyu nafasi chiqmadi ayvonda uch to'rt qadam qo'ydi yuragi ortiqcha do'kirlay boshladi nimagadir qoqinib ketdi mudhish qorong'ilik hech narsani ilg'ab bo'lmaydi engashdi iye rahim akasining bir poy tuflisi tuflisiyu shartta o'rnidan turdi yelkasi zil zambil yumshoq bir nimaga tegdi bu osilib turgan rahim akasining ku ayol faryodi yarim tunda qishloqni miltiq o'qidek kesib o'tdi 1989 yil